Assalomu alaykum YouTube foydalanuvchilari, obunachilarim, jamiyatimiz fuqarolari va bosh hisobchilar. Nimaga bosh hisobchilarda oxirida aytganim sababi bugungi videomiz ish haqi ma'lumotiga oid video bo'ladi. Sababi ushbu ma'lumotnoma hozir bosh hisobchilarda muammoga aylanib boryapti. Sababi hozir biz tashkilotlarda UzAzbo 2 yangi dasturiga o'tdik. Bu dasturda hali ish haqi ma'lumotnomasi shakllanmayapti. Oldin eski dastur bo'yicha beryatuvdik va unda misol xodimlar kirganda shunaqa misolda biz ish haqi ma'lumotnoma taqdim qilayotgan edik. Endi hozir yangi dasturda bu imkoniyat hali qo'shilmadi. Shuning uchun men hozir sizlarga shunaqa video qilamanki, ushbu videodan keyin sizlar ish haqi ma'lumotnomalarda hatto buxgalteriga uchramasdan uyingizda, ishxonangizda, misol hatto yo'lda ketayotib ham olishingiz mumkin. Bu juda oddiy, sodda, bu unaqa qiyinchilik tug'dirmaydi. Shuning uchun buni ham chuqurroq video qilaman. Xo'p, boshladik. Men bu videoni ikkiga bo'laman, sababi OneID EgoUz saytiga kirsak, shu orqali biz birinchi identifikatsiyadan o'tib olishimiz kerak davlat xizmatlaridan foydalanish uchun. Endi misol ko'p fuqarolarimiz ro'yxatdan o'tmagan bo'lishi mumkin. Ro'yxatdan o'tish uchun albatta shu fuqaroni pasportiga olingan telefon raqam bo'lishi kerak. Oldin любой telefon raqamiga ro'yxatdan o'tardi. Endi shu cheklov qo'yildi shu nima platforma tomonidan. Hozir ro'yxatdan o'taman desiz, fuqaroni pasportiga telefon raqam olingan bo'lishi kerak. Ushbu qismda ro'yxatdan o'tishda men alohida video qilaman, shunaqa bir imkoniyat topsam hammaga buni ko'rsatib o'taman. Endi misol shu nimadan, davlat xizmatlaridan, ya'ni yagona identifikatsion portaldan ro'yxatdan o'tgan fuqarolar uchun mana ish haqi ma'lumotnomasini olishni ko'rsatib o'taman. Bu daje 3 minutga ham bormasa kerak. Biz misol ushbu nimaga, platformaga 2 xil yo'l bilan kirsak bo'ladi. Login va e-imzo, ya'ni elektron kalit orqali kirsak bo'ladi. Endi men elektron kalitim hozir yo'q, muddati tugab qoldi. Keyingi videoda shu elektron kalitni ham masofadan turib, uydan turib, davlat xizmatlariga uchramasdan shu to'lovi bor 18000 21000 so'm to'lov to'lash orqali uydan turib o'tirib olishni ham ko'rsatib o'taman. Loginga shu kalitingizni bog'lab olganingizdan keyin bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Xo'p, boshladik. Men login orqali kiraman. O'zim mana loginimni teryapman. Loginimni terdim, kirish tugmasini bosdim. Men kirganimdan keyin ID EgoUz resurs nimasiga platformasida mana ochishdi. Bu yerda ulangan resurslarni ko'rsatyapti. OneID bu nima? Yagona identifikatsion tizim barcha foydalanuvchilar uchun davlat va hujjat boshqaruv organlari, mahalliy davlat hokimiyat organlari va tijoriy tashkilotlar va turli veb-saytlar portalga oson kirish uchun mo'ljallangan. Shu orqali biz, ya'ni yagona interaktiv davlat xizmatlar portaliga o'tamiz. Mana ochgandan keyin mana bizni shaxsiy kabinetimiz ochildi. Mana shu yerda mana 3ta so'zni yozish orqaligina biz o'zimiz istayotgan ma'lumotni topamiz. Hisoblangan ish desangiz, sizga mana xizmat turini o'zi topib beradi filtrdan. Buni bosamiz. Mana уже shu xizmat ko'rdi. Xizmatdan foydalanish deymiz. Bu teppa-tekin. Bunaqa pul to'lov yo'q. Shu bilan mana bizga qaysi muddatdagi ma'lumotni shakllantirish davri, qaysi davrga bizga kerak. Misol, uni oxirgi 12 oymi, 24 oymi, 36 mi, 48. Misol, 12 oy bu ko'p aniga so'raladigan nima ma'lumotnoma. Chunki banklar, nimalar uni oxirgi 12 oylik daromadingizni so'raydi. Shuning uchun 12 oy tanlayman. Ma'lumotni qaysi tilda olmoqchisiz? Misol, bu yerda bossangiz, o'zbekcha, ruscha, inglizcha. ingliz tili ham qo'shilgan, sababi ko'p fuqarolarimizni farzandlari chet elda o'qiydi. Ularga o'sha talabalarning ota-onasini ish haqi daromad to'g'risidagi ma'lumot kerak bo'ladi. Shunda ingliz tilida so'raydi. Shuni bosib turib, ma'lumot shakllantirsangiz, ingliz tilida chiqaveradi. Menga o'zbekcha bo'ladi.
tekshiruv kodi, ya'ni sizni botmasligingizni portal tekshiryapti. Shuning uchun 1 ga 6 ni qo'shsak 7 bo'ladi. Buni bosib turib, yuklashni bosamiz. Mana bizga ko'rsatyapti. Mana yuklab olishni bosamiz. Mana qayerga kompyuterimiz saqlanib qilingan joyda aytdi. Mana nima deydi, yuklab olish tugmasini bosdik. Xo'p, mana ochdi. Mana meni o'zimni misolimda ish haqqi ma'lumotim mana chiqdi. Bu yerda ko'rsanglar, mana 23 yil apreldan mana 24 yil aprelgacha bizga ish haqqi ma'lumotimizni shakllantirib berdi. Mana shuni shunday chiqarib so'ragan tashkilotga ushbu ma'lumotni bemalol taqdim qilasiz. Yana sizga bitta narsani aytaman. Hozir bu o'zimni misolimda, yana bitta fuqaroni misolida ham ko'rsatmoqchiman. Buni sabablarini aytaman. Hozir nimaga men mana bitta fuqaroni misolida ko'rsatmoqchiligimni. Fuqaroga ochilgan login bo'yicha kiramiz. Kirdik, ular uni ham nimasiga, yagona internet nimasiga, identifikatsiya tizimiga, mana yagona interaktiv davlat xizmatlari portaliga o'tamiz bosh orqali. Mana ochdi. Bizga agar siz pasportingiz, birinchi siz eski pasportingizga ro'yxatdan o'tgan bo'lsangiz, sizga tizim agar yangi olgan bo'lsang, shuni ma'lumotingni yangilab qo'y degan mana ma'lumot qilyapti. Agar haqiqatdan eski pasportingizga qo'lib yangi ID karta olgan bo'lsangiz, shu yangi ID kartaga yangilab olasiz. Men hali bu yangi ID kartamga, chunki o'tkazib yuborishga bo'lsaman. Bu yerda ham mana izlashga, bundan oldingidek yozgandek hisoblangan ish haqi summalari tanladim. Hali ochyapti. Xizmatdan foydalanish. Hop, ma'lumot 12 oy. O'zbekcha 3 ga 6 mana 10 bosdik. Mana yuklab olish. Mana yuklashni boshlayapman. Yukladi. Mana ochyapman. Bu yerda ko'rsangiz, bu fuqaroda ham ma'lumotini shakllantirib berdi. Mana pastga qarasak, ya'ni e'tibor beringlar, 2023 yil aprel oyidan 24 yil mart oyigacha. Savol, aprel oyi qani? Aprel oyida ishlamaganmi bu fuqaro desanglar, bu ham bir nima ehtimoliy nazari, lekin unaqa emas, bu fuqaro hozir ishlayapti tashkilotda, lekin tashkilotda bosh hisobchisi shu aprel oyini daromadlarini to'g'risidagi hisobotni soliqqa jo'natmaganligi sababli ushbu ma'lumot bu yerda chiqmayapti. Qachonki bosh hisobchi har oyda keyingisini 15-chi sanasigacha o'zidan oldingi oydagi hisoblangan ish haqi daromadlari to'g'risidagi ma'lumotni jo'natib soliqdan o'tkazgandangina shu ma'lumot shu yerda shakllanadi. Buning uchun bosh buxgalterlar, sizlardan iltimos, hisobotlar nima, soliq hisobotlarini 15-chigacha muddati bor ekan deb cho'zmasdan iloji boricha ertaroq shuni jo'natib qo'ysanglar, fuqarolarimiz uchun, xodimlarimiz uchun qulaylik bo'ladi. Va sizni kirib turib bekardan shaxs spravkami bering deb vaqtingizni o'g'irlamaydi. Xo'p, keyin yana bitta nima demoqchi edim, yana bitta narsa qolib ketibdi. Hozir bu tizim orqali bu iminni budjet tashkiloti yoki bironta jamiyat yoki xo'jalik yurituvchi subyekt emas, jamiki shu daromad solig'i to'laydigan hamma jamiyatimiz fuqarolari ushbu portal orqali kirib o'zini shu dohod to'g'risidagi ma'lumotni olishi mumkin. Buni esdan chiqarmanglar. Mana shu bilan videom tugadi. Keyingi videoda men ushbu tizimdan qanday ro'yxatdan o'tish haqida video qilaman. Endi hozir ushbu imkon yo'q, chunki menda pasportim, telefon raqamim yo'qligi uchun men majbur sizlardan hozir buni o'tkaza olmayman. Bu videoda ro'yxatdan o'tkazish videosi keyingi videoda qoladi. Keyingi videoga qoldiraman. Sizlarga rahmat. Xayrli kech, yaxshi domoninglar.